Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga salom. Kelinglar, o'zimizni kelajagimizni o'zimiz barpo etamiz. 24-oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ko'rishguncha men o'zimni tanlov qildim. Sizchi? Men vatanim taqdiriga va o'z taqdirimga befarq emasman. Shu bois, xudo xohlasa, bu yilgi saylovga men albatta boraman va munosib nomzodga ovoz beraman. Chunki biz birga O'zbekistonmiz. Assalomu alaykum. Men 24-oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ishtirok etaman. Siz ham ishtirok eting. Prezident saylovi kelajak tanlovi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Zoirova Shahlo Nurmamatovna 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan prezident saylovida ishtirok etaman va farzandlarim kelajagini belgilayman. Yangi O'zbekiston, yangi imkoniyat. Prezident saylovi kelajak tanlovi. Biz birga O'zbekistonmiz. Kelajagingizni o'zingiz belgilang. Sizning tanlovingiz, farzandlaringiz kelajagi. Tanlov fursati yetib keldi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Men Rashid Xalikov va mening oilam 24-oktyabr kuni prezident saylovida ishtirok etamiz. Siz ham ishtirok eting. Prezident saylovi kelajak tanlovi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Prezident saylovi kelajak tanlovi albatta 24-oktyabr kuni men prezident saylovida ishtirok etaman. Siz ham ishtirok eting. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bilib turganingizdek 24-oktyabr prezident saylovlari kuni. Mana shu kunda hammangizdan albatta xor bo'lishni so'rab qolgan bo'lardim. Zero ki, yangi O'zbekiston, yangi imkoniyat.